Kuni kecha axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida kadastr agentligi tizimida joriy yilning o'tgan 6 oyi davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan matbuot anjumani o'tkazildi. Aytish joiz, mazkur vaqt mobaynida asosiy e'tibor sohani raqamlashtirish, barcha yerlar, bino inshootlarni to'liq hisobga olishga qaratilgan. So'nggi yillarda yurtimizda ko'p qavatli uylarni qurib, sotish biznesi yaxshi rivojlandi. Ammo tadbirkorlar orasida hali qurilmagan uyni odamlarga sotib, bitkazib bo'lgandan so'ng kadastr hujjatlari bo'lmagani uchun foydalanishga topshirmay yurganlar ham aniqlanmoqda. Bu holatda kadastr agentligi qanday yechim bera oladi? Hech kim bundan aloqa emas. Nima deydi? Kafolatlanmagan, ne zastroxovan deydi, anaqasini. To есть bu qanaqa holat, force majeure holat bo'lishi mumkin, har xil holat bo'lishi mumkin. Bizani fuqarolarimizni, ya'ni ulushdorlik asosida shartnoma tuzib ko'chmas ko'p qavatli uyda uy oladiganlari haq huquqlari himoya qilish bo'yicha qo'shimcha nimalar qilinyapti. Ya'ni o'sha bir nechta takliflar bor, mana shu takliflar asosida bu yangi tartib ishga Xudo xolasa tez o'rnatilishga tushadi. Xabaringiz bor, yangi Toshkent hududini e-auksion platformasi orqali sotish va ijaraga berish jarayonlari boshlandi. Bunda xaridorlar huquqlari kafolatlanadimi? O'sha davlat aktivlarini boshqarish agentligi tomonidan 100% kafolatlanadi. Bu yerlar to'liq o'sha hujjatli yoki muammoli emasligi. Auksion orqali qo'lga kiritgan fuqaro bu yerga bo'lgan o'sha ko'chmas mulkka bo'lgan huquqi davlat tomonidan 100% kafolatlanadi. Agentlikka joriy yilning 6 oyi davomida jismoniy va yuridik shaxslardan kelib tushgan 6748 ta murojaatlardan 6250 tasi ko'rib chiqilgan. Shundan 4047 tasi qanoatlantirilgan. Murojaatlarni ko'rib chiqishda xato va kamchiliklarga yo'l qo'yganligi uchun 2 nafar xodim lavozimidan ozod etilgan.